İçki sekresiye bezları demek. İçki sekresiye bezlarının ikinci nomi endokrin sistema deb ataladı. Organizmda bütün başlı misal için hayvanlar buluşu mümkün, adamlar buluşu mümkün. Organizmda tüzülüşünü boşkarışta ikide tızım iştirak etadı. Bunlar nerv sisteması ve endokrin sistemi. Yoki içki sekresiye bezlari. Hop, organizmdagi hücreler, tokumalar, organlar ve organlar sisteması özara bir bütün sistema hisoblanadi. Yani özara bir-biri bilan bog'langan holatda bir-birini faoliyatini demek boshqarib turadi. Organizm funksiyasi iki xil yo'l bilan boshqariladi. Nerv orqali va gumoral orqali boshqariladi. Gumoral yo'l bilan boshqarilish bu aynan mana shu ichki sekresiya bezlari orqali amalga oshiriladi. Mana shu ichki sekresiya bezlardan ajralgan suyuqliklar gormonlar deb ataladi. Gormon so'zini ma'nosi yunoncha gormo qo'zg'ataman, harakatga keltiraman degan ma'noni anglatadi. Gormonlar qon orqali organizmga tarqalib, organlar va organizmda kechayotgan jarayonlarni boshqarib turadi. Mana shu endokrin sistema deyapmiz, organizmni gumoral yo'l bilan boshqarilishi deyapmiz. Ushbu gumoral yo'l bilan boshqarilish qon orqali amalga oshadi. Gumoral yo'l bilan boshqarilish nerv sistemasi orqali nazoratga olib turiladi. Organizmdagi sekretsiya bezlari asosan 3 qismga bo'linadi. 3 xil bo'ladi ya'ni. Bular tashqi sekretsiya bezlari, ichki sekretsiya bezlari va aralash sekretsiya bezlari. Tashqi sekretsiya bezlariga so'lak, ichak devori, oshqozon devori, sut, yog', ko'z yosh bezlari va boshqa bezlar kiradi. Bularni har biriga hozir to'xtalib o'tamiz. Ikkinchisi ichki sekretsiya bezlari. Ichki sekretsiya bezlariga esa qalqonsimon bez, qalqon oldi bezlari, gipofiz, epifiz, buyrak usti va ayrisimon bezlar kiradi. Undan tashqari bizda aralash sekretsiya bezlari ham mavjud bo'lib, bular oshqozon osti bezi, jinsiy bezlar va jigar. Bular aralash sekretsiya bezlari deyiladi. Hop, nima uchun tashqi ichki aralash sekretsiya bezlariga ajratilgan? Tashqi sekretsiya bezlari ajralgan suyuqliklar tashqariga quyiladi. Endi tashqariga deganda odamdan tashqariga yani tushunmaymiz. Tashqariga deganda misol uchun biror bir organga quyilishi mumkin, to'qimaga, hujayraga quyilishi mumkin. Qonga quyilmaydi. Agar qonga quyilsa, bu tashqi sekretsiya bezi hisoblanmaydi. Demek qonga quyilmaydigan suyuqliklarni biz tashqi sekretsiya bezlari deb ataymiz. Bularni hozirgina sanab o'tdik. Endi ichki sekretsiya bezlari. İçki sekresiya bezlarini hammasi ajratgan gormonlari, ya'ni suyuqliklari hammasi qonga quyiladi. Shuning uchun ham ichki sekresiya bezi deb ataladi. Qon bu ichki muhit hisoblanadi va unga quyilgan suyuqliklar, demak, ichki sekresiya bezlaridan ajralib chiqadi. Uchinchisi aralash sekresiya bezlari, aytib o'tdik, bularga jinsiy bezlar, oshqozon osti bezi va jigar kiradi. Bulardan ajralgan suyuqliklar ham qonga, ham tashqariga ajraladi. Bularni har biriga hozir to'xtalib o'tamiz. Demak, birinchi bo'lib mana shu ichki sekretsiya bezlaridan boshlaymiz. Ichki sekretsiya bezlarini birinchisi qalqonsimon bez. Ichki sekretsiya bezlarini orasida eng yirigi qalqonsimon bez hisoblanadi. Xo'p, qalqonsimon bez massasi 5 yoshli bolada 5-10 yoshli bolalarda 10 gram, katta yoshli odamlarda 25-30 gramgacha boradi. Qalqonsimon bez bo'yinning oldingi qismida joylashgan bo'lib, hiqildoqni oldingi va yon tomonlardan yopib turadi. Qalqonsimon bez ikki qismdan iborat bo'ladi. Chap va o'ng bo'laklardan iborat bo'ladi. Juda ham ko'plab qon va limfa tomirlari hamda nerv tolalari bilan o'ralgan bo'ladi. Qalqonsimon bezni asosiy ajratib chiqargan gormoni bu tiroksin hisoblanadi. Qalqonsimon bezni eng ko'p tashkil qiladigan modda esa bu yod moddasi hisoblanadi. Xo'p, tiroksin moddasi organizmda moddalar almashinuvini tezlashtirish va nerv qo'zg'alishlarini kuchaytirish xususiyatlariga ega. Tiroksin gormonini yetishmasligi va yoki ortiqcha ishlab chiqarish natijasida organizmda har xil kasalliklar yuzaga kelishi mumkin. Mana shu kasalliklarni ayrimlari bilan to'xtalib o'tamiz. Masalan, tiroksin yetishmaganda
tiroidni yetishmaganda yosh bolalarning o'sishi va jismoniy rivojlanishi juda ham sekinlashadi. Natijada esa kretinizm kasalligi paydo bo'ladi. Endi katta yoshdagi odamlarda qalqonsimon bezda faoliyati buzilishi natijasida, misol uchun tiroksin gormoni kam ishlab chiqarilishi natijasida esa miksidema kasalligi kelib chiqadi. Demak, bolalarda kelib chiqadigan kasallik bu kretinizm, kattalarda kelib chiqadigan kasallik esa miksidema deb ataladi. Xo'p, bu kasallikda moddalar almashinuvi sekinlashib, nerv sistemasi qo'zg'alishi pasayadi, qovoqlar shishib ketadi. Demak, kretinizm va miksidema haqida gaplashdik. Va endi qalqonsimon bezda vujudga keladigan ayrim yana boshqa kasalliklarni ham ko'rib chiqamiz. Misol uchun endemik buqoq. Endemik buqoq qanday kelib chiqadi? Ayrim hududlarda suv tarkibida yod moddasi yetishmasligi natijasida o'zi qalqonsimon bezda barcha kasalliklar mana shu yod moddasi bilan bog'liq bo'ladi. Yod moddasi yetishmasligi natijasida qalqonsimon bez yiriklashib, bo'yinda oldida shishni paydo qiladi. Xo'p. Endi bunaqa hududda yashaydigan odamlarga osh tuziga asosan yod bilan ishlov berish orqali mana shu kasallikni oldini olishga harakat qilinadi. Yana bir kasallik qalqonsimon bez faoliyati bilan bog'liq yana bitta kasallik qalqonsimon bezdan tiroksin gormonini ortiqcha ishlab chiqarilishi. Buni ortiqcha ishlab chiqarilishini natijasida organizmda moddalar almashinuvi kuchayib ketadi, nerv sistemasi qo'zg'aluvchanligi ortadi va odam ozib ketadi. Bu kasallik Bazedov kasalligi deyiladi. Ushbu kasallikda kasal odam ko'pincha ko'zlari notabiiy chaqchaygan bo'ladi. Undan tashqari ozib ketadi dedik. Odam injiq bo'lib qoladi. Mana shunaqa holatlar vujudga kelganda Bazedov kasalligiga shubha qilinadi. Endi buni davolashda asosan qalqonsimon bezni funksiyasini pasaytiradigan preparatlar beriladi. Endi og'ir holatlarda esa qalqonsimon bezni bir qismi olib tashlanadi. Qizlar balog'atga yetish davrida qalqonsimon bez funksiyasi birmuncha kuchayadi. Natijada tireotoksikoz kasalligini yengil alomatlari vujudga kelishi mumkin. Tireotoksikoz degani tireo deganda bu mana shu tiroksinni tarkibi, ya'ni tarkibda tiroksinni tarkibida yod moddasini funksiyasini kuchayishi natijasida keladi. Tireotoksikoz mana shu tiroksin gormonini ko'payishi. Toksikoz deganda mana shu tiroksin bilan zaharlanish tushuniladi. Mana shuni nazarda tutishimiz kerak. Bu qalqonsimon bezga bog'liq ma'lumotlar edi. Ikkinchi o'rganadigan bezimiz bu qalqon oldi bezlari. Qalqon oldi bezi 4 ta bo'lakdan iborat. Bu qalqon oldi bezi qalqonsimon bezni orqa yuzasida joylashgan bo'lib, uni to'qimasiga botib kirgan bo'ladi. Qalqon oldi bezidan qalqon oldi bezi biz eski kitoblarimizda qalqon orqa bezi deb berilgan. Ikkalasi bir xil. Qalqon oldi, qalqon orqa. Qalqon oldi bezidan parat gormoni ishlab chiqariladi. Parat gormonining asosiy vazifasi mana shu organizmdagi kalsiy va fosfor miqdorini normal holatda ushlab turish vazifasi. Qalqon oldi bezidan ajralib chiqadigan parat gormoni, demak, nerv va muskul qo'zg'aluvchanligiga ta'sir qiladi. Bu gormon organizm o'sishida muhim ahamiyatga ega. Agar bez funksiyasi ortib, parat gormon ko'p ishlab chiqarilsa, qonda kalsiy miqdori ortib ketadi. Natijada suyaklar yumshab, deformatsiyaga uchraydi. Nerv sistemasi, muskul sistemasi qo'zg'aluvchanligi pasayib, tana muskullari bo'shashadi. Odam holsizlari tez charchaydigan bo'lib qoladi. Natijada organizmda turli xil kasalliklar vujudga keladi. Xo'p, qalqon oldi bezi funksiyasi endi pasayganda esa qonda kalsiy miqdori kamayib ketadi, nerv muskul qo'zg'aluvchanligi ortadi, qovoq va lablar bir-biriga uchradi, qo'llar qaltiraydi, tutqanoq, ya'ni tetaniya holati vujudga keladi. Endi mana shu ko'payish yoki ozayishiga qarab turib, ikki xil bir-biriga qarama-qarshi bo'lgan belgilar yuzaga chiqaveradi. Uchinchi bezimiz gipofiz bezi. Xo'p, gipofiz bezi no'xa shaklida, bosh miyani ostki yuzasida joylashgan. Og'irligi katta yoshli odamlardan 0.5-0.6 gramgacha boradi. Bu bez qon tomirlari orqali bosh miyani gipotalamusi bilan bog'langan bo'ladi. Gipotalamus bosh mana shu gipofiz bezini boshqarib turadi. Gipofiz bezi esa barcha gormonlarning ustidan hukmronlik qiladi.
Top. Şimdi hipofiz bezini asosan 3'te bölge var. Aldınca orta ve aralık bölgeleri mevcut. Bunların germolları bile hazır tohtalı otamız. Hop. Misal için ayıtı botelik bezini somatotrop germonu boyda osişiga tasir kıladı. Yaş bolalarda eğer somatotrop germonu köp işlep çıkarırsa boy osişi tezlaşıp gigantizm halatı gelip çıkadı. Şimdi aksınca somatotrop germonu kam işlep çıkarıladigan bo'lsa nanizm kasalligi kelib chiqadi. Hop. Endi buni belgilari, misol uchun Hop, endi mana shu somatotrop, ya'ni gigantizmda ikkita narsani farqlashimiz kerak. Somatotrop agar yosh bolalarda ko'p ishlab chiqariladigan bo'lsa, bu gigantizm deyapmiz. Agar yoshi katta odamlarda somatotrop gormoni ko'p ishlab chiqariladigan bo'lsa, bu akromegaliya kasalligini keltirib chiqaradi. Akromegaliya kasalligida panja suyaklari yo'g'onlashib ketadi, til va burunlar yo'g'onlashadi, mana shu holatga keladi. Endi nima uchun farq qiladi akromegaliya bilan somatotrop deydigan bo'lsak, agar somatotrop gormoni yosh bolalarda ko'p ishlab chiqariladigan bo'lsa, yosh bola 20-25 yoshgacha o'saveradi. O'sayotgan organizmni yana ham o'stiraveradi somatotrop gormoni. Endi yosh katta, o'sishdan to'xtagan odamlarda somatotrop gormoni ko'p ishlab chiqarilsa, bu bo'yda o'sishiga ta'sir qilmaydi, chunki katta yoshli odam o'sishdan to'xtagan bo'ladi. Buni natijasida bu organlarni kattalashuviga olib keladi somatotrop gormoni. Mana shu tomonlarini farq qilishimiz kerak. Undan tashqari gipofiz bezdan adrenokortikoid gormoni, buyrak usti bezini, tireotrop gormoni qalqonsimon bezdi, gonadotrop gormoni jinsiy bezlar ishini boshqarib turadi. Navbatdagi bezimiz epifiz bezi. Epifiz bezi o'rta miya sohasida joylashgan. Bez ishlab chiqaradigan melatonin gormoni organizmda pigment almashinuviga ta'sir ko'rsatadi. Epifiz gormoni gipofizni gonadotrop gormoniga ta'sir etib, bolani vaqtidan oldin balog'atga yetishini sekinlashtiradi. Ya'ni jinsiy bezlar faoliyatini susaytiradi. Epifiz funksiyasi bola 7 yoshga yetguncha kuchayib boradi, undan keyin asta-sekin kamayib boradi. Balog'at davriga yetganda esa to'xtaydi. Ayrisimon bez, ikkinchi nomi timus. Ayrisimon bez ko'krak qafasida tor suyagini orqa yuzasida joylashgan. Ayrisimon bezni chaqaloqlardagi og'irligi 12 gram. 14-15 yoshda esa 30-40 gramgacha yetadi. Undan keyin esa ulg'ayish davrida kichiklashib boradi. Ayrisimon bezdan timozin gormoni ishlab chiqariladi. Timozin gormoni jinsiy bezlar funksiyasini pasaytirib, bola vaqtidan oldin balog'atga yetishini yetishiga imkon bermaydi. Undan keyin esa jinsiy bezlar funksiyasi kuchaygandan keyin ayrisimon bezi faoliyati sekinlashib boradi. Hop, navbatdagi bezimiz buyrak usti bezi. Buyrak usti bezlari o'ng va chap buyrakni ustida joylashgan. Hop. Buyrak usti bezlari tashqi posloq, ichki mag'iz qismlaridan iborat bo'ladi. Bezlarning posloq qismi suv, tuz, oqsil va uglevodlar almashinuviga ta'sir ko'rsatadi. Endi ichki mag'iz qismidan ajraladigan gormonlar esa jinsiy bezlar faoliyatini kuchaytirishda ishtirok etadi. Misol uchun androgen va estrogen gormonlari jinsiy bezlar faoliyatini kuchaytiradi. Hop, bu ichki sekretsiya bezlari haqidagi ma'lumotlar. Endi aralash sekretsiya bezlari haqida gaplashamiz. Aytib o'tdik, aralash sekretsiya bezlariga oshqozon osti bezi, jinsiy bezlar va jigar kiradi. Birinchisi oshqozon osti bezi. Oshqozon osti bezi oshqozonni ostida, ya'ni biroz orqaroq qismida joylashgan. Oshqozon osti bezini Langergans orolchasi deb ataladigan qismidan gormonlar ishlab chiqariladi. Aynan mana shu Langergans orolchasi bu ichki sekretsiya bezi hisoblanadi. Qolgan oshqozon osti bezining qolgan funksiyasi tashqi sekretsiya bezi vazifasini bajaradi. Ham tashqi sekretsiya, ham ichki sekretsiya funksiyasi borligi uchun bu aralash sekretsiya bezi deb ataladi. Demak, Langergans orolchasidan insulin gormoni ishlab chiqariladi. Insulinning vazifasi qondagi ortiqcha glyukozani glikogenga aylantiradi va jigarda to'playdi. Soddaroq aytadigan bo'lsak, qonda glyukoza to'planib ketishini oldini oladi.
Ya'ni qondagi shakar miqdorini kamayishiga yordam beradi. Endi bezda, aynan mana shu oshqozon osti bezining glyukagon gormoni esa glikogenni glyukozaga aylantirish bilan qonda shakar miqdorini oshiradi. Demak, insulin qonda glyukozani kamaytirar ekan, glyukagon gormoni esa qonda glyukozani ko'paytirar ekan. Hop. Insulin agar qonda ko'payib ketadigan bo'lsa, hujayralarda glyukoza sarfi oshib ketadi. Natijada glikogen sintezi tezlashadi. Endi insulin gormoni yetishmaganda esa qonda qand miqdori oshib, qandli diabet kasalligi kelib chiqadi. Ya'ni agar insulin kamayadigan bo'lsa, qonda shakar miqdori ortib ketadi. Shakar miqdorini ortib ketishi juda ham ko'plab yomon asoratlarga olib keladi. Misol uchun, bu asosan mayda qon tomirlarini zararlaydi, nerv tolalarini zararlaydi. Misol uchun, mayda qon tomirlari qayerlarda ko'p? Yurakda, buyrakda. Yurakda ateroskleroz kasalliklarini keltirib chiqarishi mumkin. Bundan tashqari, buyrakda mayda qon tomirlarini zararlanish natijasida buyrakda asoratlarni keltirib chiqarishi mumkin. Qandli diabet haqida menimcha ko'pchilikda tushunchalar bor. Xo'p. Endi oshqozon osti bezini endi yana bitta gormoni, gastrin gormoni oshqozonni ferment ajratish funksiyasiga ta'sir ko'rsatadi. Bu oshqozon osti beziga xos ma'lumotlaridir. Navbatdagi bezimiz jinsiy bezlar. Aralash sekretsiya bezi hisoblanadi bu ham. Erkaklarni jinsiy bezlari bir juft urug'donlar, ya'ni moyaglardan iborat bo'ladi. Ular jinsiy yo'llarga urug' hujayralari va qonga androgen gormonlarini ishlab chiqaradi. Gormonlardan eng muhimi bu testosteron gormoni hisoblanadi. Ikkilamchi jinsiy bezlarni rivojlanishiga ta'sir ko'rsatadi. Ayollarning jinsiy bezlari bir juft tuxumdonlar, bachadon orqasida joylashgan bo'ladi. Kichik chanoq bo'shlig'ida joylashgan. Tuxumdonlar tuxum hujayralarini hosil qiladi va qonga estrogen gormonlarini ishlab chiqaradi. Bu gormonlar ikkilamchi ayollik belgilarini rivojlanishiga va homiladorlikni me'yorida ketishiga demak ta'sir ko'rsatadi. Xo'p, sekretsiya bezi funksiyalarini boshqarilishi. Sekretsiya bezlari funksiyasi asosan nerv va gumoral omillarni o'zaro ta'siri orqali boshqariladi. Masalan, bosh miyani bir qismi bo'lgan gipotalamusni gipofiz bezi bilan birgalikda o'zaro faoliyatini aytib o'tishimiz mumkin. Ya'ni mana shu gipotalamus tepadan turib buyruq beradi gipofizga, gipofiz esa boshqa bezlarni faoliyatiga boshqa bezlarda faoliyatini shu tariqa boshqarib turadi. Demak, qanday ekan? Bosh miya katta yarim sharlari, undan bosh miyaga xabar keladi. Bosh miyada gipotalamusga xabar o'tadi. Gipotalamusdan esa gipofiz beziga, gipofiz bezidan boshqa bezlarga, boshqa bezlardan esa qon orqali boshqa to'qima va organlarga, demak, gormonlar boradi va shu tariqa organizmni boshqarib turadi. Hop. Bu endokrin, ya'ni nerv sistemasini, endokrin ya'ni ichki sekretsiya bezlari haqidagi umumiy ma'lumotlaridir.